Joriy yil 20-may kuni Toshkent shahrida O'zbekiston va Rossiya hududlari kengashining birinchi majlisi bo'lib o'tgan edi. Shu kunlarda Rossiya Federatsiyasining Tomsk viloyati tadbirkorlaridan iborat delegatsiya mamlakatimizda mehmon bo'lib turibdi. Ushbu tashrif ikki davlat rahbarlari darajasida tuzilgan hududlararo hamkorlikni rivojlantirish kengashi vazifalarini bajarishga qaratilgani bilan diqqatga sazovor. Kooperatsiya birjasida 17 nafar Tomsk va 100 ga yaqin O'zbekiston kompaniyalari vakillari, xususan o'rmon, tselyuloza qog'oz, yengil sanoat va chakana savdo, axborot kommunikatsiya texnologiyalari, mashinasozlik, metalga ishlov berish, qurilish sanoati sohalarida faoliyat olib boruvchi kompaniyalar ishtirok etdi. Tomonlar mazkur tadbir ishbilarmonlik aloqalarini kengaytirish va yangi qo'shma loyihalarni amalga oshirish uchun samarali platforma bo'lib xizmat qilishiga ishonch bildirdi. Для Томской области Узбекистан это первый торгово-промышленный партнер. O'zbekiston Tomsk viloyatining birinchi raqamli savdo-sanoat hamkorlaridan hisoblanadi. Biz mamlakatingizga yirik hajmdagi sanoat mahsulotlarini yetkazib beramiz. O'z navbatida bizga ham O'zbekistondan ko'p miqdordagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari keltiriladi. Bugungi kunda mamlakatingizda asosan texnologik mahsulotlar bilan shug'ullanadigan kompaniyalarimiz faoliyat yuritmoqda. Elektrotexnika va diod mahsulotlari sohasida juda ko'p texnologiyalar taqdim etilyapti. Bu texnologiyalar prezidentlarimiz tomonidan belgilangan ustuvor yo'nalishlar doirasida ishlab chiqilgan bo'lib har ikki tomon uchun keng imkoniyatlar yaratadi. Bugun hamkorligimiz uchun yangi imkoniyatlar paydo bo'ldi. O'ylaymanki, bu mamlakatlarimiz uchun ko'plab qiziqarli va foydali natijalar beradi. Uchrashuvda qayd etilganidek, Tomsk viloyati jadal rivojlanayotgan iqtisodiyoti, boy sanoat va ilmiy salohiyatga ega Sibir o'lkasining asosiy mintaqalaridan biri hisoblanadi. Ishlab chiqarishni modernizatsiya qilish, startaplarni qo'llab-quvvatlash, IT sohasini rivojlantirish va ta'lim sohasidagi tashabbuslar ushbu viloyat uchun ustuvor yo'nalishlar hisoblanadi. Мы представляем свободную экономическую зону Томск. Biz Tomsk erkin iqtisodiy zonasini taqdimot qilyapmiz. O'zbekiston bilan sanoat miqyosida o'rnatilgan hamkorlik biz uchun juda manfaatli. Tomsk intellektual sanoat bo'yicha yetakchi shahar. Shu bois bizga O'zbekiston hududidagi intellektual sanoat yondashuvlari qiziq. Kecha biz Chirchiq sanoat parkiga tashrif buyurdik va u bizga juda yoqdi. O'z navbatida ularni ham o'z sanoat zonamizga taklif qildik. Aslida bizga shunday hamkorlar kerakki, u ham O'zbekiston manfaatlarini, ham bizning Sibir zaminimiz manfaatlarini hisobga olishga yordam bersin. B2B formatidagi uchrashuvlar davomida biznes vakillari o'z hamkasblari bilan o'zaro manfaatli loyihalarni amalga oshirish rejalarini atroflicha muhokama qilib, bir qator investitsiya loyihalari va savdo shartnomalarini birgalikda amalga oshirish bo'yicha kelishuvlarga erishdi. На что мы сейчас ставим ставку, это в первую очередь оцифровка и цифровизация производства. Biz ishlab chiqarishni raqamlashtirish va raqamli texnologiyalarni joriy etish sohasida o'z dasturiy mahsulotlarimizni yaratmoqdamiz. Ulardan biri bu yerda taqdim etilgan. Bu Progress nomli dasturiy majmua bo'lib, uning yordamida raqamli ishlab chiqarishni tashkil etish va uni nazorat qilish mumkin. Uchrashuvda Savdo-sanoat palatasi, Toshkent viloyati hududiy boshqarmasi va Tomsk Savdo-sanoat palatasi o'rtasida o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi.